Har kun dengiz bo'yidagi rohat, har kun osmon tagidagi jannat, har kun qolganlarga sabr toqat. Man, san ham bir kun foydalanib fursatdan, bir kun kuni bo'yi hamma xursand, bir kun taklifnoma to'satdan, mehmon bir kun jannatda. Kimnidir istagani mol dunyo, o'ylagani boylik har soniya. Jami jamiyat xuddi yovvoyi tabiat, hamma o'zi nasida, quyosh tagida, joy joyida, tom soyasida. Kim nimani tanlagan bo'lgan ekan odam, a? Ba'zilari kamtar, niyat mumkin qadar. Agar sipo desam alo, ma'nosi yarashar. Mani hammalar, hamma bilishadi. Eski mahalla dam odam atashadi. Hunarim dam deganda bayram, hayotingizdagi dangal bayram. Ertayu kechadi ham xohlaganingizda keladi rohat va dam xonadoningizga. Sizga. Dam odam deb atashadi mani hamisha.